Srechko Katanets, mavjud imkoniyatlardan kelib chiqsak Osiyo Kubogida yaxshi qatnashdik. Osiyo Kubogi chorak final bosqichidan o'rin olgan Qatar va O'zbekiston termalari o'rtasidagi o'yindan so'ng musobaqani tark etgan terma jamoamiz bosh murabbiyi Srechko Katanets matbuot anjumanida ishtirok etdi. Janob Katanets, o'yindan keyingi fikrlaringiz bilan bo'lishsangiz, hammasini o'zingiz ko'rdingiz, bunday o'yindan keyin xavfsalamiz bir bo'lishi turgan gap. Futbolchilar o'zlari ko'rsatgan o'yinlari bilan faxrlanishlari kerak. Yaxshi o'yin o'tkazishdi. Penaltilar seriyasi esa har doim xavfli bo'ladi. Biz musobaqani tark etdik. Bu futbol, mag'lubiyatni qabul qilishimiz lozim. O'yin davomida yaxshi harakat qilgandik. Kutilmaganda gol o'tkazib yubordik. Hisobni tenglashtirib olganimizdan keyin Qatar hech qanday vaziyat yarata olmadi. Turnirda yomon ishtirok etmadik. Gol urganimizdan keyin nega tempni oshirib yana hujum qilmadik? Nima sababdan himoyaga o'tib oldik? Ruhiy ustunlik biz tomonda edi, hujumchi ham maydonga tushirish rejalashtirilgandi. Men ularga himoyalaning deb aytmadim. Men ularga ortga qaytib himoyalaning deganim yo'q. Dunyodagi biror murabbiy bunday demaydi. Bu futbolchilarga bog'liq, o'sha vaziyatda futbolchilarning ruhiy holatiga bog'liq. İkinci bo'limda ko'p pressing qildik. Futbolchilar ham tabiiyki charchab qolishdi. Biz durangdan qoniqib harakat qildik demagan bo'lardim. O'yindan oldingi matbuot anjumanida hakamlik haqidagi savolni berishga yo'l qo'yishmagandim. Men aynan shu savolni qaytadan bermoqchiman. Bugungi hakamlik haqida nima degan bo'lardingiz? Fayzullayevga nisbatan ishlatilgan qo'pollikda qizil kartochka yo'qmidi? Hech narsa deya olmayman. To'g'risi, hakamlar chiqarayotgan qarorlar VAR qanday ishlashini tushuna olmayman. Yaxshisi bu mavzuda to'xtalmay qo'ya qolay. Jamoa mashg'ulotlar jarayonida penaltilar seriyasiga tayyorlangandimi? Bugungi seriyada muvaffaqiyatsiz harakat qilishingizga nima sabab? O'yinda doim boshqacha bo'ladi. Penaltilar seriyasi har doim xavfli bo'lgan. Mashg'ulotlar jarayonida qanday penalti amalga oshirmaylik, haqiqiy o'yinda bari qiyinroq. Uchrashuv so'ngida zaxiradan futbolchi tushirishga harakat qildingiz, ammo bunga vaqt yetmay qoldi. Reja nimadan iborat edi? Penaltilar seriyasi uchun Iskandarovni maydonga tushirmoqchi edik, ammo ulgurmadik. Janob Katanets, O'zbekiston termasi Osiyo Kubogidan chiqib ketdi. Turnirdagi ishtirokingizdan qanchalik qoniqdingiz? Yuqorida aytib o'tdim, Osiyo Kubogida ko'rsatgan natijamizdan qoniqish hosil qildim. Biz yaxshi o'yin ko'rsatdik, shuncha jarohat va muammolar bilan chorak final bosqichiga chiqqanimiz men uchun qoniqarli natija hisoblanadi. Bu Osiyo Kubogida O'zbekiston termasi avvalgi yillarga qaraganda ancha yaxshi o'yin ko'rsatdi. Jahon chempionati va keyingi musobaqalarda termaning rejalari qanday bo'ladi? Tez orada jahon chempionat saralashlari bo'ladi. Terma jamoamiz kelajagini ishonsa bo'ladigan yoshlar bizda yetarli. Ular o'sib kelishmoqda. Ushbu musobaqada ham yosh futbolchilar yaxshi harakat qilishdi. Mart oyida FIFA kunlari bo'ladi. Ushbu o'yinlarga tayyorgarlik ko'ramiz. Musobaqadagi ishtirokimiz yomon chiqqani yo'q. Mavjud imkoniyatlardan yaxshi natija qayd etdik deb o'ylayman. Kimdir qoniqmagan bo'lsa, bu ularning muammosi. Masalan, birinchi o'yinda Suriya bilan durang qayd etganimizda ko'pchilik bizni tanqid qildi. O'zbekistonlik jurnalistlar yoki yana boshqa shaxslar Suriyadan oson raqib yasab qo'yishgandi. Biz durangdan qoniqmagandik. Suriya terma jamoasi esa Eron bilan qanday o'yin ko'rsatganini barcha ko'rdi. Eronliklar faqatgina penaltilar seriyasidan g'alaba qozona olishdi. Sizga shuni ma'lum qilamizki, Creative Sport kanali sotuvga qo'yildi va siz O'zbekiston auditoriyasidagi o'zbek futbol muxlislari uchun qiziq bo'lgan eng top kanallardan birini sotib olish imkoniyatiga egasiz. Agar siz o'zbek muxlislariga tanilishni va o'zbek auditoriyasiga o'z videolaringiz orqali 100 minglab muxlislarning e'tiborini qozonishni xohlasangiz, ushbu kanalni sotib olishingiz mumkin. Oldindan eslatib o'taman, aniq sotib oladiganlar telefon qilishini va Telegramdan yozishini so'rab qolgan bo'lardim, chunki bizning ortiqcha vaqtimiz yo'q bu borada. Markes Lopes, O'zbekiston terma jamoasi o'yinini yaxshi tahlil qilgandik. To'liq matbuot anjumani. Osiyo Kubogi chorak finalidan o'rin olgan Qatar va O'zbekiston o'rtasidagi o'yindan so'ng Qatar termasi bosh murabbiyi Markes Lopes va uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi deb topilgan darvozabon Michel Barsham matbuot anjumanida qatnashdi.
Janob murabbiy, g'alaba bilan tabriklayman. Nega Hasan Al-Haydosni erta zaxiraga oldingiz? Biz bu uchrashuvda g'olib bo'ldik. Menimcha bundan muhim savollar bor. Al-Haydosning zaxiraga olinishi o'yindagi har doimgi o'zgartirishlardan biri bo'ldi. Boshqa savol bersangiz yaxshi bo'lardi. Michel Barsham penaltilar seriyasidagi 4-chi va 5-chi zarbani qoyilmaqom tarzda qaytardingiz. Sizga zarba payti hech qayoqqa sakramaslik fikri qayerdan keldi? İliq fikirlar uchun rahmat. Qatar terma jamoasining barcha muxlislariga minnatdorchilik bildiraman. Penaltilar seriyasiga kelsak, ozgina omadim keldi. Biroq asosiy faktor aynan penaltilar seriyasiga yaxshi tayyorgarlik ko'rganim va raqibni o'rganib chiqqanim deb o'ylayman. Michel, uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi bo'ldingiz. Bu bilan tabriklayman. 5, 10 va 26 raqamli futbolchilar bergan zarbani qaytarishni uddalading. Bu qanday sodir bo'ldi? Qanday qilib o'rtaga bergan zarbani yo'nalishni topa oldingiz? Bu futbolchilardan biri bilan Nasafga qarshi o'yinda to'qnash kelganman. 10 raqamli futbolchi ham menga tanish. U o'rtaga zarba berishni oldindan kutgandim. Janob murabbiy, yarim finalda Eronga qarshi to'qnash kelasiz. Ushbu o'yin haqida gapirsangiz, katta o'yin bo'ladi. Hozir yaxshi tiklanib olish haqida o'ylash kerak. Bizda yetarlicha vaqt bor. Hozir esa birinchi navbatda g'alabani munosib nishonlashimiz kerak. Janob Lopez, Qatar terma jamoasini qabul qilib olganingizga ko'p muddat bo'lmadi. Shunga qaramay terma jamoani yarim finalga olib chiqdingiz. Bu sizningcha yaxshi natijami? Albatta, biz har bir o'yinda g'alaba uchun o'ynaymiz. Hozirgi holatimizda yarim final biz uchun yaxshi natija, ammo asosiy maqsadimizga hali yetganimiz yo'q. Ya'ni ikkita o'yinda g'olib bo'lishni maqsad qilganmiz. Janob murabbiy, o'yindan oldin O'zbekiston terma jamoasining kuchsiz jihatlari so'ralganda siz aytsam, rejalarim ochilib qoladi degandingiz. Bugun siz g'alaba qozondingiz. Hozir O'zbekiston terma jamoasining zaif nuqtalari haqida gapira olasizmi? Umuman o'yinga qanday reja bilan tushgandingiz? O'zbekiston terma jamoasi o'yinini yaxshi tahlil qilgandik. Ularning qaysi jihatlari kuchli ekanligini yaxshi bilardik. Kamchiliklar haqida gapirsak, o'yindan oldin aniq rejaga tayangandik. Unga ko'ra O'zbekiston terma jamoasining oldindagi 2 nafar o'yinchisiga juda tezkor Oston O'runov va Abbosbek Fayzullayevga va ularni yopishimiz talab etiladi. Agar shu ikki o'yinchi neytrallashtirilsa, g'alaba bizniki bo'lishini bilardik. Maqsadimiz aynan shu edi va buni uddaladik. O'yinning boshida gol urib oldik, keyin esa asabiylashganimiz sababli o'yinimiz sifati tushib ketdi. Ikkinchi bo'limda esa to'p o'tkazib yubordik, ammo o'yinni oxirigacha olib borib, yakunda penaltilar seriyasida g'olib bo'ldik.